yo'lda yurgan haydovchilar yaxshi bilishadi aksariyat yo'llarimizda yuk tashuvchi transport vositalari yo'lning chap qatorini band qilib harakatning boshqa ishtirokchilariga xalal berishadi aslida qoidalar talablariga ko'ra yo'lga bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishi deb nomlanuvchi besh sakkiz yetti raqamli yo'l belgisi o'rnatilgan va ushbu belgida biror bir transport vositasining harakatlanishini taqiqlovchi belgi tasvirlangan bo'lsa unda bu tur transport vositasining tegishli bo'lakda harakatlanishi taqiqlanishini bildiradi ammo aksariyat yuk mashinalari haydovchilari bu talablarga amal qilishmaydi shu sababli ham ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tashabbusi bilan hududlarda o'tkazilayotgan xavfsiz hudud maxsus profilaktik tadbiri davomida toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari yuk avtomobillari haydovchilari bilan ham joylarda uchrashuv va suhbatlar reydlar o'tkazib kelishmoqda albatta yo'l harakati qoidalari barchamizning xavfsizligimiz uchun yozilgan uning talablariga amal qilishi esa xavfsizlikni ta'minlash bilan bir qatorda insonlar hayotini asrashga ham xizmat qiladi yo'llarda harakatlanish jarayonida har bir harakat ishtirokchisi mana shu narsani unutmasligi shart